Mana shu o'g'limizga bedanalar olib kelib berdik. Mana, o'g'lim, bedanalarningizni qabul qilib oling. Sanab sanab tashlayvering, tekshirib oling. Pulini to'laysiz o'zingiz, a, bular. Biznesni boshlab, tuxumlarini, jo'jalarini sotib, tushgan foydadan bizga pulini to'lab berasiz. Keyin oxirida. Xudo xohlasa, ana. Barakotli bo'lsin, o'g'lim, sizga. O'zingiz qiziqqan ishingizga, mana bir o'qishingizdan, trenirovkalaringizdan tashqari holatda, mana bedanalar ham o'ta irik. Irik irik bedanalarda, mana. Buni qaranglar, mana. Olavering, o'g'lim. Mana, qo'liga sig'mayapti. 50 ta bedana olib keldik. Mana, bedanalarini mana shu xonaga qo'yyapti, mana. Don suvlarini xudo xohlasa qilib beraveradi. Mana, suvlariga nipullarni moslab berganmiz. Mana, suvlar o'zi mana shu yerdan ichaveradi, поилка lardan. Mana, sayrab ham beryaptilar. Mana, kimga urug'langan, belgilangan tuxumlari kerak bo'lsa, mana shu balani nomerini yozib qo'yamiz. Shu balaga aloqaga chiqaverasizlar. Bedana, bedana jo'ja, bedanani tuxumi, qafaslari, hamma yoqni mana shu bala orqali olaverasizlar. Nomerlarni yozib qo'yamiz. Xudo xohlasa, profillarini ham qo'yib qo'yamiz. Profillariga o'tib, o'zlari bilan aloqaga chiqaverasizlar, mana. Mana, sanab olavering, o'g'lim, men endi ishlarimni boshlarim qilaman. O'zingiz shu qarab, donlarni hisobini qilib o'zingiz, a, yashang. Va mana burchakda, mana, katta o'g'limizni Italiya bedanalari bor, mana. Tuxum jo'jalari, sayrab turganlari. İşte, mana, Italiya bedanalarimiz ham bor, mana. Mana bu o'g'limizniki, mana qo'ylariga hozir ovqat qilib beryapti, mana. Xudo xohlasa, bular hammasi biznesmen bolalar, mana. Mana shu yerda kichkina qo'ychasi bor, shunga qarayapti, mana, bug'doyni ko'klatib beryapti. Mana shu Italiya bedanasi katta o'g'limizniki, Muhammadjonniki. Hali nomerlarini keyingi videolarda bir alohida o'zini videosini qilib beramiz. Hozirgi videomiz mana bu Muhiddinjonni videosi. Endi bunga faqat shahri nomerlarini yozib beramizda. Ha? Ha. Belgigotni tozasi, mana. 50 ta makyon, 10 ta xo'roz. O'zimizda ham bir 10 ta xo'roz bor. 20 ta xo'rozga 50 ta makyon bo'ldi, mana. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, mana. Tuxumlariga, jo'jalariga, xudo xohlasa, заказ lar olishaveradi. To'g'rimikan, o'g'lim? Bittasini 35 ekan. 35 tamikan bittasida? Ha. Ha, unisida ham bor, a, o'g'lim? Mana, Barnavellar xo'rozi ham bor ekan.